Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Siz bilan Azizjon va Dom tut proyekti. Bugun bizning intervyu Western Housing turar joy kompleksida o'tadi va bizning savollarimizga sotuv menejer Ahadova Rushana javob beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi savolimiz yangi bino haqida umumiy ma'lumot bering. Bizning Western Housing turar joy majmuamiz Sergeli tumani, Qo'yliq massiv 5 da joylashgan bo'lib, u 10 qavatdan iborat va har bitta qavatda 6-tadan podyezd va 2-tadan lift bor. Ikkinchi savolimiz, quruvchi kompaniya kim va bu nechinchi loyihasi? Kompaniyamizning nomi Renaissance Building va bu bizning 4-chi loyihamiz. Qurilish hozir qaysi bosqichda? Hozirda bizda 7-chi qavat ishlari olib borilmoqda. Xo'p, kvartiralarni qanday holatda topshirasizlar? Tam eshik, rommi nima bo'ladi? Kvartiralarimiz tashqi eshik, tashqi deraza va pol stяжка va dux konturni kotellar bilan topshiriladi. Kvartiralar narxi qavatiga va joylashuviga qarab qanaqa o'zgaradi va bitta kvadrat metr narxini aytib o'ting. Narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, narxlar bizda tepadan pastga qarab o'zgaradi, ko'tarilib boradi. Pastki qavatlarimiz 7 milliondan 11 milliongacha bo'ladi. Endi esa to'lov usullari haqida gapirib bering. To'lov usullari bizda 100%li va rassrochka ham bor. 30% uy qurib bitirilguncha 14 oyda bo'lib to'lanadi. Keyingi savolimiz, yashovchilar uchun qanday qulayliklar yaratasizlar? Yashovchilar uchun bizda 130 dan ortiq parkovkalar, bolalar o'yingohi va fontan bor. Infrastrukturasi-chi? Magazin atrofida masjidlar bormi? Bizning atrofimizga yaqin joylar Makro, Korzinka, masjid va Toshkent xalqaro aeroporti yaqin. Uy sxemasiga xaridor o'zgartirish kiritsa bo'ladimi keyinchalik? Albatta, o'zgartirish kiritsa bo'ladi, faqatgina bu davlat standartiga to'g'ri kelsa. Xo'p, qiziq savollarimizdan bittasi, zilzilaga qanchalik chidamli? Zilzilaga uylarimiz 9 ballik sistemagacha chidamli. Endi oxirgi savolimizga ham yetib keldik. Nima uchun biz aynan sizlarni turar joy kompleksingizdan kvartira sotib olishimiz kerak? Bizning uylarimizni sotib olishning sababi bizda qulay lokatsiya, Toshkent xalqaro aeroporti yaqin, masjid yaqin va bizda uyning ichida issiq pollar mavjud, issiqlikni ushlab turuvchi va uyning tashqi tomonida bizda parkovkalar tekin va video kuzatuvlar mavjud. Agar savolingiz bo'lsa, bizning ofis prodajamizga kelib, biz 10dan 7gacha ishlaymiz, bemalol berishingiz mumkin. Intervyu uchun katta rahmat. O'ylaymanki, bizning obunachilarimiz uchun ham juda ham foydali ma'lumot bo'ldi. Biz esa eslatib o'tamiz. Barcha ma'lumotlarni dumtut.uz saytida yoki da Instagram sahifamiz va Telegram kanallarimizdan olsangiz bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.